Amaldagi qonunchilikka binoan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari 2021-yildan boshlab chet elga chiqishlar uchun xorijga chiqish biometrik pasportiga ega bo'lishlari shart. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari xorijga chiqish biometrik pasportini olishga hujjat topshirish uchun doimiy yashash manzildagi ichki ishlar organlari migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish tizimlariga, chet elda doimiy konsullik ro'yxatida turadigan fuqarolarimiz esa O'zbekiston Respublikasining xorijdagi konsullik vakolatxonalari va idoralarda tashkil etilgan ma'lumotlarni yig'ish punktlariga murojaat qiladilar. Xorijga chiqish uchun biometrik pasportni olish istagini bildirgan 15 yoshdan oshgan fuqarolarimiz o'rnatilgan tartibdagi ariza anketa, biometrik pasport yoki 16 yoshga to'lmagan fuqarolarning tug'ilganlik haqidagi guvohnoma, agar bo'lsa oldin taqdim etilgan xorijga chiqish biometrik pasporti va bazaviy hisoblash miqdorining 120% barobaridagi davlat boji to'langanligi haqidagi kvitansiya taqdim etadilar. Voyaga yetmagan fuqarolarimizga o'rnatilgan tartibdagi ariza anketa, biometrik pasport yoki 16 yoshga to'lmagan fuqarolarning tug'ilganlik haqidagi guvohnomasi, agar bo'lsa oldin taqdim etilgan xorijga chiqish biometrik pasporti, xorijga chiqish uchun ota-ona yoki vasiylik qiladigan odamning notarial tasdiqlangan ruxsati, hamroh fuqaroning notarial tasdiqlangan majburiyati va bazaviy hisoblash miqdorining 80% barobaridagi davlat boji to'langanlik haqidagi kvitansiya topshiriladi. 15 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan fuqarolar xorijga ota-onalari yoki vasiylarining notarial tasdiqlangan yakka tartibda chiqish uchun berilgan ruxsati bilan hamrohsiz chiqishlari mumkin. Davlat idoralari siz haqidagi ma'lumotdan O'zbekiston Respublikasining shaxsga doir ma'lumotlar to'g'risidagi qonuniy talablari asosida foydalanishini eslatib o'tamiz.